Bugünkü yangi yil akşamında Janubiy Koreyalik mehmonlarimiz professorlar Pak Se-gin hamda Song Dong-gi janoblar ishtirok etmoqda. Bizim mamlakatimizda ancha yillardan beri faoliyat olib borayotgan Song Dong-gi janoblari ko'pincha o'lkamizda Dilshodbek aka ham deb aytishar ekan. Ikkalangiz ham birinchi bor O'zbekistonda yangi yilni kutib olishingizmi? Birinchi bor. Endi mana savolim, mana O'zbekistonimizda Inha universitetining filiali ochildi. Toshkent filiali 2014 yili. Mana shu universitet haqida kengroq ma'lumot, O'zbekiston Koreya aloqalari haqida men Pak Se-gin janoblardan so'ramoqchi edim. Ila University Tashkent. Haqiqatda davlatlarimiz o'rtasida hamkorlik aloqalari mustahkamlanib kelmoqda. Bu faoliyatni biz turli sohalarda, jumladan ta'lim yo'nalishida ham ko'rishimiz mumkin. 2014-yilning iyun oyida Janubiy Koreya prezidenti Pak Gin-he janoblarining O'zbekistonga qilgan rasmiy tashrifi natijasida munosabatlar yanada yuqori bosqichga ko'tarilib, bir qator o'zaro manfaatli shartnomalar imzolandi. 2-oktyabrda ochilgan Toshkentdagi Inha universiteti mana shu hamkorlikning yorqin misoli bo'ldi desak yanglish. Bu yerda ta'lim olayotgan o'zbek talabalari juda intiluvchan va tirishqoq. Hatto kechqurun soat 10 da ham yoshlar laboratoriya va kompyuter xonalarini bo'shatmay dars tayyorlashadi. Ularning bilimga chanqoqligi meni juda xursand qiladi. Dilshod aka, endi 23 yil mobaynida O'zbekistonimizda xalqaro universitetlarda ancha tajriba bor. 3-tasi Rossiya bilan, bittasi Angliya, bittasi Italiya bilan, mana Singapur bilan, endi 7-tasi Inha universiteti bilan. Shu bizning bolalarimiz, farzandlarimiz, talabalarimiz qanday? O'zi universitetimizda hozir talabalari yaxshi o'qiyapti. Men ular bilan uchrashib, ularga har doim tushuntirib bergan gap bor. O'qilmasdan o'qish kerak. Uxlamasdan o'qish kerak. Chunki bizda matematika, fizika, IT bo'yicha darslik shunaqa ko'proq axborot texnologiyalariga mo'ljallangan. Texnikaviy soha, matematikalar, yaxshi o'qish uchun uxlamasdan o'qish kerak deb har doim tushuntirib beryapman. Toshkent shahridagi Inha universiteti ikki davlat o'rtasida yanada rivojlantirish aloqalarni rivojlantirishga yaxshi ahamiyatni beradi. Ayniqsa do'stlik aloqalariga. Albatta. Yangi yil tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Tabriklaringiz. Hurmatli O'zbekiston fuqarolari, yangi yilda ham sog'lik. Sog'lik menimcha juda muhim narsa. Shuning uchun keyingi yilda ham hammasi sog'lik. Yaxshi. Dilshod aka, biz ham mana shu Koreya xalqini, Janubiy Koreya xalqini yangi yil bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Bizning mamlakatimizda Koreya Respublikasi haqida ko'p yozilgan kitoblar, ensiklopediyalar chiqqan, hatto Choson o'lkasi deb ko'p ishlatamiz va o'zbek tilida chiroyli so'z bor. Tong Bokiraligi o'lkasi, mana sizlarning mamlakatingizning nomini Tong Bokiraligi o'lkasi deymiz. Darvoqa sizlar bizdan 4 soat avval yangi yilni kutib oldingiz. Mana biz endi yangi yilni kutib olish arafasidamiz. Sizlarni ham yangi yil bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Salomat bo'linglar. Rahmat.